Yakın günlerde osmonda ko'rilgan shu tasvirlar yaxshigina shov-shuv bo'ldi. Ko'rinishiga qaraganda biz bilgan yulduzlarga o'xshamagan bu g'ayritabiiy holat insonlarni anchagina xavotirga soldi. Samolyot yoki vertolyotga o'xshatganlar ham bo'ldi. Hattoki o'zga sayyoraliklar yerga hujum qilishmoqchi deganlar ham bor. Agarda yana shunaqa ketma-ket uchar likopchalarga o'xshagan jism ko'rsangiz, qo'rqmang. Ular noma'lum yoki o'zga sayyoralik emas. Amerikalik tadbirkor Elon Muskning SpaceX nomli kosmik kompaniyasiga tegishli fazoga ketma-ket yuborilgan 60 dona Starlink sun'iy yo'ldoshi bular. 3 2 1 0 Ignition Liftoff. 22 aprel chorshanba kuni fazoga yuborilgan bu manzarani deyarli butun dunyo guvohi bo'ldi. 60 vagondan iborat Starlink poyezdi deb nom olgan bu loyiha kelajakda butun dunyoning eng chekka joylariga tez, arzon va sifatli internet xizmati berishni reja qilgan. Osha biz osmonda ko'rgan manzara birinchisi emasdi. Bu loyihaga 2015-yilda Elon Musk asos solgandi. 2018-yilda ilk 2 dona tajriba raketasi sinovlardan o'tkazildi va 2019-yilning may oyidan beri fazoga har oy 60 donadan Sputnik yuborishmoqda. Bugungi kungacha bularning to'plam soni 422 taga yetgan. Bizga va'da qilinayotgan internet xizmatini berish uchun yana qancha Sputnik kerak bo'ladi? Oldimizdagi yillar davomida bir raketaga 60 ta Sputnik joylab har oy fazoga yuborishadi. Ya'ni bu kichik yulduzlar zanjirini har oy osmonda ko'rishimiz mumkin. Chunki fazoda qurilayotgan bu internet tarmog'ini tez va stabil ishlashi uchun birinchi bosqichda 12 ming, ikkinchi bosqichda esa 30 ming dona uchirishlar lozim. Musk hammasi bo'lib 42 ming dona Sputnik yuborishni maqsad qilgan. 42 ming bu oz emas albatta. Starlink loyihasi hali nihoyasiga yetgani yo'q. Loyiha yakunida bu sun'iy yo'ldoshlar dunyo atmosferasiga o'rgimchak to'ri kabi joylashtiriladi. Hozirda biz foydalanayotgan internetdan 10 barobar tez va sifatli bo'lishini ta'minlaydi. Elon Musk haqida bir video kelishini xohlasangiz, kommentariya qismiga o'z fikringizni yozib qoldiring. Fazoda yana qancha sun'iy yo'ldosh borligi haqida bilasizmi? BMT tashkilotining ma'lumotlar bazasi hisobiga ko'ra, 1957-yildan beri hozirgi kunimizgacha fazoga yuborilgan butun Sputniklar soni 9447 dona. Ulardan vazifasini tamomlab o'zini o'zi yo'q qilganlarni hisobdan chiqarsak, hozirgi kunda aktiv 2000 ga yaqin sun'iy yo'ldosh mavjud. Bu raqamlardan 5 dan 1 qismini Starlink Sputniklari tashkil qiladi. 2018-yildan beri O'zbekiston ham o'z sun'iy yo'ldoshini uchirish bo'yicha ishlarni boshlab yuborgan. Agarda bu loyiha amalga oshsa, davlatimiz hududida mobil aloqa xizmatlari yana ham arzonlashadi. Tez orada O'zbekiston o'z sun'iy yo'ldoshiga ega bo'ladi deb umid qilamiz. Biz qudratli davlatmiz. Albatta bu loyihani amalga oshiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Men Nodir Karimov.